Oliy Majlis Qonunchilik palatasining navbatdagi yalpi majlisi bo'lib o'tdi. Unda xalq vakillari dastlab ayrim qonun hujjatlariga tadbirkorlarning bank hisobvarag'idagi pul mablag'lari daxlsizligini ta'minlashga qaratilgan o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rib chiqdilar. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga tadbirkorlarni bank hisob varaqadagi pul mablag'larini daxlsizligini ta'minlashga qaratilgan qonun loyihasi bugun birinchi o'qishda ko'rib chiqildi. Jismoniy va yuridik shaxslarni bankdagi pul hisob varaqalaridagi pul mablag'larini ularni roziligisiz olib qo'yish, ko'chirish kabi holatlarni oldini olish va bu borada alohida davlat organlari, nazorat organlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlarga nisbatan agarda mana shunday xatti-harakatlar sodir etilsa, ularga nisbatan demak jazo choralarini ko'rish ko'zda tutilmoqda. Gidrotexnika inshootlarining xavfsizligi to'g'risidagi qonun loyihasi muhokamasi ham qizg'in kechdi. Mazkur qonun loyihasi suv xo'jaligi obyektlarini soz holatda saqlash, ularning xavfsizligini ta'minlash va ulardan ishonchli foydalanish masalasi larga qaratilgani bilan ahamiyatli. Yangi tahrirdagi qonun ancha kengaytirilgan tartibda qabul qilinyapti. Bugun birinchi o'qishda konseptual jihatdan ma'qullandi. Eng katta o'zgarish foydalanish jarayonida avariya hodisasi yuz berib yetkazilgan zararni qoplash mexanizmi, ya'ni sug'urta orqali qoplash yangiligi, ya'ni shu tizimi kiritilyapti. Navbatdagi qonun loyihasi bilan endilikda tibbiyot tizimi rahbarlari jamoatchilik oldida hisobot beradilar. Bu esa o'z navbatida sohada ochiqlik va shaffoflikni ta'minlashga xizmat qilishi bilan ahamiyatli. Bugungi qonun bilan tibbiyot tizimi rahbarlarini aholiga hisobot berish tizimi yaratib berilyapti. Bu amaldagi qonunda bor edi, lekin biz hozir qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish orqali bu tizim rahbarlarini, masalan, qaysi tizim, qaysi mahalliy kengashga aniqlik kiritib beryapmiz. Masalan, viloyat sog'liqni saqlash rahbarlari xalq deputatlari viloyat kengashlariga yoki tuman shahar tibbiyot tizimi rahbarlari xalq deputatlari tuman shahar kengashlariga hisobot berishi. Bu bilan mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi qonunga o'zgartirish kiritilayotgan bo'lsa, fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari to'g'risidagi qonunga mana shu ko'p tarmoqli poliklinikalarni hamda ko'p oilaviy shifokor punktlarini rahbarlari hisobot yoki axborot berish tizimini yo'lga qo'yish mana shu qonun bilan belgilab berilyapti. O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga bola huquqlarini himoya qilishni kuchaytirishga qaratilgan qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritish haqidagi qonun loyihasi muhokamasi ham qizg'in kechdi. Shuningdek, yig'ilishda banklar ustav kapitalining eng kam miqdorini bosqichma-bosqich oshirishga qaratilgan qonun loyihasi ham muhokama etildi.